O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning Charchadim ona she'ri. Ona jonim, keling tizzangizga qo'yay boshimni. Jajji qalbim charchadi dunyo g'amidan, to'xtata olmayin ko'zda yoshimni, qochib ketgim keldi bari-baridan. Qizingizni tugatib, bardoshim sabrin bugun yig'lata oldi, azob va alam. Biror kimga ayta olmay dildagi dardim takror qo'lga oldi. Qog'oz va qalam, ona jonim, keling tizzangizga qo'yay boshimni. Alamdan chiqquncha yig'lay to'xtatmay. Qasdan so'ndirdilar baxt quyoshimni. Mangu uyqum keldi, ona uxlatmang. O'lishdan qo'rqyapman, amallarim oz, ammo yashashdan ham umidim so'ldi. Umrim kuzga aylandi, kelmay bahor yoz, shu yoshimda qalb dardlarga to'ldi. Ona jonim, keling tizzangizga boshimni qo'yay. Yiqitdilar, sindirdilar kuch bardoshimni. Bugun oyoqlarda turibman arang. Qani endi ketolsaydim mangu uyquga. Lek mahsharning maydonida yara olmayman. Allohning Qur'onini yod olmay o'lsam, uning yuzlariga aslo qarolmayman. Ona jonim, keling tizzangizga qo'yay boshimni. Alla aytib bering, tez uxlab qolay. Oldirib qo'ymayin nasib oshimni. Bag'ringizda qaytadan quvvatga to'lay. To'g'ri, charchab ketdim zolim hayotdan. Kuch qolmadi hatto nafas olmoqqa. Robbim, umidim bor ul oxiratdan, jannatda onamla mangu qolmoqqa. Ona jonim, keling tizzangizga qo'yay boshimni. Bugun yozgan she'rim berayin o'qib, qayta jur'at topdim, attim yoshimni, yashashga qaror qildim, Allohdan qo'rqdim.